jigarim meni. O'qisangiz shularni qani. Sizga rahmat asrab orimni, nomusimni, yo'g'u borimni. Kalta kiysam qovoq soldingiz. Bazimlardan olib qoldingiz. Shim kiymaysan, gapirma boshqa. Rumol o'rab har kuni boshga. Upa elik ko'rmay yuzingda. Sharmi hayo bo'lsin so'zingda. Qo'shilmaysan yomon qizlarga. La'nat olib berma bizlarga. Xullas yana har xil tanbihlar. O'sha paytlar bo'lgandi keklar. Lekin hozir aytaman chindan. Xabarim bor islomdan, dindan. Mag'rur yuring. Uyaltirmadim. Yit zoti bilan yurmadim. Davralarda bo'ling bemalol. Singil joningiz ko'kdagi hilol. Sizni hech ham mulzam qilmayman. Beandisha beor bo'lmayman. Dard yuqtirmay keldingiz doim. Akalar bor bo'lsin iloyim. uzshow.com o'ziga xos